57 ta futbol maydoni mana shu binoning ichida turadi. Harakat qilib ko'ramiz ushbu qoidalarni buzishga. Vahimali qo'rqinchlik deb aytalik. Bu binoni tashqi tomoni xuddi ochiq sigaretni pachkasiga o'xshaydi. Yilni eng xunuk 10 ta va eng xunuk va bo'mag'ur 10 ta korporativ nomlar degan maqolasida ushbu binoni nomi ham chiqqan edi. Mana shu 412 metr tepalikdan turgan his-tuyg'ularni sizlar ham albatta his qilasizlar degan umiddaman. O'tgan asrni o'rtasida Nyu-York hamda Chicago bu ikkita raqib shaharlardi. Chunki ikkalasini ham o'rtasida maqsad dunyodagi eng baland binolarni qurish. O'sha paytda Nyu-Yorkda bu Empire State Building bo'lgan bo'lsa, bu yerda Chicagoda Willis Tower. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Chicago shahri, Illinois shtati Willis Towerga xush kelibsizlar. Bu yerda vaziyat og'ir, hamma maskada bo'lishi shart, lekin biz harakat qilib ko'ramiz ushbu qoidalarni buzishga. Gap deyib qolsam, u bunisi deb borarsizlar. Hurmatli do'stlar, ushbu Willis Tower binosi 1970-yilda qurilishni boshlangan edi. Arxitektorlar va demak dizaynerlar shunaqa maqsad qo'yishganki, butun dunyoda eng baland bino bo'lishi kerak. 3 yil davomida ushbu bino qurilgan edi. Bu yerda 2,5 mingta demak usta quruvchilar ishlashgan edi. Maqsad shunday bir kompaniya bo'lganki, Silvis & Reebok degan va ular demak butun Amerikadagi xodimlarini ushbu bitta ofisga yig'moqchi bo'lishdi va ular uchun maxsus bino qurdirishmoqchi bo'lishdi. O'sha paytda o'sha kompaniyani demak ishchilarini soni 350 mingta edi. Ularning ichida 10 mingta rahbar edi. Va mana shu binoni aynan o'shalar uchun qurib berishgan edi. Demak, 1973-yilda ushbu bino qurilib bo'lgandan keyin bu binoni tashqi tomoni xuddi ochiq sigaretni pachkasiga o'xshaydi, a ichki tomoni esa mana shunda qavatma-qavat. Demak, tepaligi 442 metrdan iborat. 108 demak qavat. Bu yerda maydon nuqtai nazardan demak 480 ming kvadrat metr. Bu agarda sal oddiyroq tilda bo'ladigan bo'lsa 57 ta futbol maydoni mana shu binoning ichida sig'adi. Mana ko'rib turibsizlar, demak tepalikni vahimali qo'rqinchli tepalik. Bu binoni men nimasini yaxshi ko'raman? Shu yerda tepalikda turib, demak, hozir biz turgan tepalik bu 412 metr tepalik. Demak, tepasiga mumkin emas, chunki eng tepasi mana bu, demak, u yerda faqat bu yerda ishlaydigan xodimlar uchun. Biz esa 412 metr tepalikda turibmiz va bu yerda atrofda 80 kilometr masofa ko'rinadi. Saxon kilometrli masofada 4 ta shtatni bemalol ko'rishingiz mumkin. Ya'ni biz turgan Illinois, men juda ham yaxshi ko'rgan Indiana, Michigan va men eng yomon ko'rgan shtatlardan biri bu Wisconsin. Mana shu 4 ta shtatni bemalol shu yerni o'zida turib tomosha qilishingiz mumkin, lekin eng dahshati bu Michigan ko'li. Mana ko'rib turibsizlar. Shu ko'lni sal yaqinroq hozir ko'ramiz. Bu yerdan ham boramiz. Yuzimizni ko'rsatmaslikka harakat qilamiz xodimlarga. Maskasiz bo'lganimizni ko'rib qolishmasin. Mana marhamat. Bir 1970-yilda ushbu binoga nafaqatgina 2,5 mingta ishchi, demak, quruvchilarni yuborishgan. Ularni bepulga yuborishmagan-ku. O'sha paytda ushbu binoga ishlatilgan xarajat roppa-rosa 150 million dollar edi.
Agar da o'sha paytdagi 150 million dollar hozirgi 2021 yilga inflyatsiya va devalvatsiyani inobatga olib, agar da hozirgi kunga o'tkizsa, o'sha 150 million dollar 1970 yildagi hozirgi kunda bu demak 1 milliard dollar pulni tashkil etadi. Mana shunda. Rahmat. Xavfsizlik nuqtai nazaridan bu barcha qoidalar demak ishlaydi va deyarli hali qo'rqmasa ham bo'ladi. 2009-yilda bu yerda maxsus bir balkon qurildi. Sizlarga u balkonni men bu skydeck deyiladi, alohida video orqali ko'rsatib berdim. U balkonda siz bemalol o'sha xuddi mana shu tepalikda turgandek turasiz va o'tdi umuman muammo yo'q edi, chunki u balkon demak 5 tonna og'irlikni bemalol ko'tarishi mumkin. U yerda maksimum bitida 5 ta odam turishi mumkin xolos. Endi jo odamlar semiz bo'lsa, 100 kilo bo'lar, okay, 150 kilo bo'lar. Mana demak yarim tonna maksimum. Okay, 1 tonna bo'lsin. Lekin og'irligini bemalol o'sha balkon ko'taradigan og'irlik 5 tonna. Demak, muammo bo'lmasligi kerak. Lekin 2014-yilda turistlar shunda 5 ta turistchi, unchalik semiz turist bo'lmagan, ular turishgan paytda u balkon degan o'sha oyna yorilishi boshlagan. U balkon degan demak, devorlar hamda yer oynadan qilingan. 3 qavatli dunyodagi eng yo'g'on oynadan qilingan va shunga qaramasdan u oyna yorilishi boshlagan. U turistlarni tez yerda demak u yerdan olishgan, hech narsa bo'lmagan, u yerdan demak tuzatib qo'yishgan, lekin turistlarda ancha shok holati bo'lgan edi. Bunaqa vaziyatlardan albatta xudo asrasin. Demak, yuringlar-chi. Kim ko'rmayapti? Mana bu Michigan ko'lini sizlarga yana bir bor yaqinroq ko'rsatmoqchi edim. Va Chicago haqida yana bir og'iz ma'lumot. Chicago bu New Yorkning eng asosiy raqiblaridan biri, chunki Chicago xuddi New Yorkga o'xshab, bu butun Amerikani moliyaviy, iqtisodiy, sanoat, ijtimoiy va demak madaniy markazlardan biri. Biz turgan mana shu Willis binosida ham juda ko'plab kinolar olingan. Xususan, Возвращение Юпитера, Трансформеры, Batman, aynan mana shu binoda olingan edi. Жизнь после людей degan bir dokumental kino bor. O'sha yerda ham bu bino 2035-yilda qay tarzda saqlanib qolishini ham, demak, rejissyorlar ko'rsatib berishgan edi. Bundek osmon opar binolar bu Chicago va New Yorkni tashrif qog'ozi va juda katta turizm nuqtai nazaridan daromad keltiradi. Bu yerga kirish uchun mana shunda bilet sotib olasiz. Demak, biletni narxi 30 dollar. Endi 2 kishilik bo'lganligi uchun, demak, bu yerda mana ko'rib turibsizlar, 60 dollar. Demak, kirish 30 dollar odam boshiga. Agarda 12 yoshdan pastda bo'lsa, demak, farzandingiz bilan o'sha kiradigan bo'lsangiz, demak, kamroq adashmasam, yo 20-25 dollar. Agarda 3 yoshgacha farzand bo'ladigan bo'lsa, ularga to'liq bepul. Mana shunda. Har yili bu binoga butun dunyodan 1.5 million turist kelib, ushbu binoni ko'rib ketishadi. Har kuni ushbu binoga 10 mingta xodim kiradi. Savol, nima uchun bu binoni oldinlar nomi, demak, boshqacha edi, hozirda esa Willis bo'ldi. Demak, oldinlari bundan oldin Willis bo'lganligi bu demak o'sha kompaniyaning nomi. Lekin kompaniya bu binoni sotib olgan 2000-yillarning boshida va ushbu binoda 3-ta qavatni, demak, Buyuk Britaniyaning eng katta, demak, sug'urta kompaniyalaridan biri, balkim ushbu kompaniyaning nomi Willis. Demak, bu kompaniya 3-ta, demak, qavatni arendaga olgan, ijaraga olgan va eng katta ijarachi sifatida ular shart qo'yishgan. Demak, mana shu binoning nomi bizni demak, mana shu nom biz mana shu demak binoning nomiga biz kompaniya qo'yilishi shart. Va shundan keyin ushbu binoga demak Willis Tower deb qo'yilgan.
va o'sha paytda Chicago aholisi juda qarshi edi bu narsaga va hattoki New York Times gazetasida yilni eng xunuk 10 ta va eng xunuk va bo'mag'ur 10 ta korporativ nomlar degan maqolasida ushbu binoning nomi ham chiqqan edi. Chunki Amerikada birorta o'sha binoga, ko'chaga boshqacha nom, yangi nom qo'yish masalasida juda yomon qarashadi. Chunki ular ko'proq o'sha tarixiy faktorni saqlab qolishga harakat qilishadi, xuddi Buyuk Britaniya va ko'plab Yevropa davlatlariga o'xshab. Mana demak, mana shunda kirgan paytingizda rasmga tushasizlar bu yerda va sizlar rasmga tushganingizdan keyin sizlarga mana shunda kartochka beriladi. O'shani shundoqina skan qilasizlar chiqqaningizdan keyin va demak rasmni ham sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Shunda bir eksklyuziv tarzda. Demak, Chicago'ni menga yana nimasi yoqadi? Bu yerda Amerikaning eng katta va eng zo'r universitetlaridan biri Chicago universiteti joylashgan. Bu Chicago universitetida ko'plab, demak, fakultetlar bor, hattoki o'sha madaniyat bilan bog'liq. Jelena Anders degan aktrisa Sekretni materiali serialidan aynan shu yerda o'qigan. Chicago, Illinois bu Amerikani, demak, 44-chi prezidenti Barack Obamaning ona yurti. Qolaversa uning turmush o'rtog'i Michelle Obamani ham. Chicago'da men juda ham yaxshi ko'raman. Nimaga? Chunki bu birinchidan oliy o'quv yurtlari nuqtai nazaridan juda bir zo'r joy. Ikkinchidan bu, demak, tarixiy nuqtai nazaridan har bir qadamni, demak, Chicago'ni bu, demak, albatta mana shunda baland osmono'par binolardan tashqari bu yerda ko'plab muzeylar va galereyalar bor va uchinchisi bu yerda bizni O'zbekistondan juda ko'plab vatandoshlar bor. Nafaqatgina O'zbekistondan, balki qo'shni Qirg'izistondan va xususan Qirg'izistonlik o'zbeklarni diasporasi bu yerda nihoyatda katta. O'shlik o'zbeklar. Shuning uchun bu yerga kelgan paytimda xuddi Nyu-York, xuddi Filadelfiyaga o'xshab, xuddi Nyu-Jersiga o'xshab, xuddi Tennessiga o'xshab, xuddi Kaliforniyaga o'xshab, ya'ni bu o'zbeklar eng ko'p bo'lgan shtatlar. Demak, bemalol bu yerga kelaman va bu yerda qadrdonlar yetarlicha. Mana shunda. Demak, hurmatli do'stlar, Chicago bo'yicha va dunyoning eng katta va eng baland binolaridan biri Willis Tower bo'yicha sizlarga tayyorlab qo'ygan ma'lumotlarim shu edi. Yana bir bora eslatib o'taman. Willis Tower o'sha 1973 yilda qurilgandan keyin dunyoning eng baland binosi bo'lgan edi 25 yil davomida. Hozirda esa butun Amerika Qo'shma Shtatlarida bu balandlik bo'yicha 2-chi o'rinda, chunki 1-chi o'rinda bilasizlar, bu Nyu-Yorkda 2001 yil 11 sentyabrda ikkita bino qulagandan keyin o'rniga qurilgan Freedom Tower bor. Demak, 541 metrdan iborat tepaligi o'sha eng baland deb hisoblanadi Amerikada va butun yer sayyorasini, demak, g'arbiy tomonida. Bu esa 2-chi o'rinda. Bilasizlar, dunyodagi eng baland bino esa bu Dubayda joylashgan Burj Khalifa 829 metrdan iborat. Lekin bu, demak, biz turgan hozir Willis Tower dunyo bo'yicha balandlik bo'yicha 21-chi o'rinda turibdi. Mana shunda. Xudo xolisa qachondir shu yerga, Chicagoga kelgan paytingizda nafaqatgina Adin Doma kinosi olingan joylar, nafaqatgina Chicago muzeylari va Al Caponeni, demak, bu yerda xomonxonasi, Al Caponeni uylari, demak, tarixiy joylar ko'p. Nafaqatgina o'sha joylarni, balki shu yerni ham, Willis Towerni ham ziyorat qilasizlar degan umiddaman va mana shunda his-tuyg'ular, mana shu 412 metr tepalikdan turgan his-tuyg'ularni sizlar ham albatta his qilasizlar degan umiddaman. Endi esa hurmatimiz bor edi. Hozir menimcha maskani ko'rib qolishadi yo'lligini. Albatta bu bo'yicha bizga notice berishadi. Shuning uchun, hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlarni o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Har ehtimolga qarshi shu ikkita kanalga ssilkalarni ushbu videoning tagida men qoldiraman. Va bizda asosiy Mr. Otabek TV kanali. Har safar siz yangi videolarimni ko'rish uchun mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, demak, biz har safar yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar kelish uchun ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. Uni bosib qo'yish kerak. O'zbek tilida bu tugmachada yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'sha shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Chicago shahri, Illinois shtati, Willis Tower'da. Ko'rishganda, ko'rishguncha.